ularning dorzabliligi va uning yechimlar mavzusida onlayn seminar tashkil etildi. Mavzuni muxbirimiz Shamshod Jafarov davom ettiradi. Ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi huzurida ta'lim sifatini baholash bo'yicha xalqaro tadqiqotlarni amalga oshirish milliy markazi tashkil etildi. Buxoro davlat pedagogika instituti faollar zalida ta'lim sifatini baholash bo'yicha xalqaro tashkilotlar bilan aloqalarning borishi, tegishli vazirlik va idoralar bilan hamkorlikda xalqaro tadqiqotlarni joriy qilishda paydo bo'ladigan masalalar tahlil qilindi. Ma'lumot o'rnida xalq ta'limi tizimini 2030 yilgacha rivojlantirish konsepsiyasida PISA o'quvchilarni baholash xalqaro dasturi reytingida O'zbekistonning 130-ta ilg'or mamlakatlar qatorida kirishi ko'zda tutilgan. Bu bo'yicha barcha amaliy ishlar qilinmoqda. Ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan ishlab chiqilgan 478 sonli xat asosida xalqaro baholash asoslari fani dasturi loyiha sifatida tatbiq etildi. Ushbu loyiha dasturi asosida 5 kreditlik fanlar institutimizda joriy etilib, mana shu yo'nalishlarda dasturlar qayta ishlab chiqilib, o'quv rejalariga xalqaro baholash dasturlari fani kiritilmoqda. Bundan tashqari institutda xalqaro baholash asoslari fani bo'yicha modul ta'lim platformasida har bir professor o'qituvchi o'zining o'sha xalqaro baholash dasturlari bo'yicha bilim darajasini yuksaltirish maqsadida fanlar yo'nalishi kesimida modullar ishlab chiqildi. Bundan tashqari xalqaro baholash dasturlari negizida maktab darsliklari, o'quv qo'llanmalar va nashr ishlari ham institutda amalga oshirilmoqda. Qayd etish kerak, xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlikda PISA o'quvchilar savodxonligini baholash, shuningdek, iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti o'quvchilarning o'qish va tushunish darajasini baholash xalqaro dasturlari, ta'lim yutuqlarini baholash xalqaro assotsiatsiyasi, Avstraliya ta'lim tadqiqotlar kengashi, ta'lim strategiyasini rivojlantirish instituti bilan tahliliy o'rganishlar olib borilyapti.